Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Qorako'l tumanidagi xalqaro matematika maktabi faoliyati bilan tanishdi. Ushbu muassasa 2009-yilda ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabi shaklida tashkil etilgan. U yaqin-yaqingacha zamonaviy sharoitga ega emas edi. Ammo bu yerda yo'lga qo'yilgan o'ziga xos ta'lim uslubi oddiy qishloq maktabini mamlakat darajasidagi mashhur ta'lim dargohiga aylantirdi. 2015-yilda Xitoyda bo'lgan yosh matematika xalqaro olimpiadasida ilk bor o'quvchimiz kumush medal olib keldi. 2016-yil Yaponiya hamda Tailandda bo'lgan yosh matematiklar olimpiadasida o'quvchilarimiz ishtirok etib, bitta kumush, bitta bronza medal olib keldi. 2017-yil yosh matematiklar olimpiadasi Hindistonda bo'ldi. Respublika tanlovidan 513 ta o'quvchi tanlovidan 4 ta o'quvchini tanlab oldilar. Mana shu 4 ta o'quvchi ham bizning maktab o'quvchilariga nasib etdi. Bular Hindistonga borib, yakka tartibda 2 ta oltin, 2 ta kumush, jamoa tartibida 4 ta kumush va dunyo kubogini olib keldi. Buni to'g'rilasam siz medallar. Ha, hammasi. Qaysi biri nimadan? Bittasi bu mana bu oltin medal. Bu Janubiy Afrikada bo'lgan xalqaro olimpiadada o'sha oltin medal, ha, matematika bo'yicha. Bu o'zimizda Qo'qonda bo'lgan Qo'qon olimpiadasining oltin medali o'sha. Mashina qo'yilgan medali. Birinchi o'ringa mashina qo'yilgandi. Siz o'sha mashinani olgansiz. Ha. Nima mashina edi? Ravon, maktabchi. Ushbu ta'lim maskani Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 9-avgustdagi qarori bilan xalqaro matematika maktabi sifatida qayta tashkil etildi. Sobiq Kasb-hunar kolleji binosi kapital ta'mirlanib, maktab ixtiyoriga berildi. Bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. 64 ta xona, sport zallari, kutubxona zamonaviy jihozlangan. O'quvchilar uchun yotoqxona qurilgan. Maktabga o'quvchilar iqtisodiyot, texnika va tabiiy fanlar bo'yicha davlat test markazi testlari asosida 7-sinfdan qabul qilinadi. Hozir bu yerda 470 nafar o'g'il-qiz o'qimoqda. Ularga 60 nafardan ziyod malakali o'qituvchilar saboq bermoqda. Buni ulaymiz, o'chadi. Faqat lampochka yonadi. Davlatimiz rahbari maktab jamoasi bilan suhbatlashdi. Shu yerda xalqaro matematika maktabining tajribasini ommalashtirish, IT mutaxassislar tayyorlashga doir loyihalar taqdimot qilindi.